Oltariqni sanatoriyasining ko'rinishlari. Yuqoridan. Chiroyli joy qilgan, katta joy. 20 gektar, 30 gektar bor bu yer. Вообще katta joy. Biz turgan joy 5-korpus. Ana u yoqqa 3-korpusi, u yoqqa 2-chi. Ana yoqqa 1-chi. 5 ta katta-katta korpuslari bor. 400-500 ga yaqin odam davolanyapti, dam olyapti. Hamma joy sharoiti yaxshi, ustallar qo'yilgan. Kreslolar, hamma joyga kreslo. Hamma joy top-toza, ana u fontanlar, ha, yo'q.